Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz qo'shiqchi Shuhrat Odilovning klipida chiqqan aktyormisiz? Ha, shunday. Siz ham kastingga keldingizmi? Ha. Shu yerda ishlaysizmi? Ha, shu yerda ishlayman. Men mana shu binoni pavilonida serialga bosh qahramonlar uchun kasting o'tkazyapman. Xohlasangiz siz ham kelishingiz mumkin. Yo'q, rostdanmi? Rostdan. Voy, bilasizmi, aktrisa bo'lish bir umrlik orzuyim. Ko'rinishingizdan biz qidirayotgan bosh qahramonni siymosiga o'xshar ekansiz. Xohlasangiz bizni kastingda o'z omatingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Voy. Rostdanmi? Rostdan. Faqat bir narsa. Men kasting qilganim bilan rollarni sahnalashtiruvchi rejissyor Dilmurod aka hal qiladilar. Agar mabodo kastingdan o'ta olmay qolsangiz, uzrli, mendan xafa bo'lmaysiz. Xo'p? Dilmurod Azimovmi? Voy, taniqli kino rejissyor-ku. O'zlari ham kastingda o'tiradilarmi? Endi ismingiz nima edi? Dilnoza. Dilnoza. Asosiy ishni hammasini o'zim qilaman, lekin kastingga kelib qolishlar ham mumkin. Men qarang, monolog, masal, she'r deganday, bilasizmi? Nima u? Shunarli. Men qarang. Boyagi gapim. Dilnoza bilan gaplash. Sekingina ko'yniga qo'l sol. Bilib qo'y, har qalay o'zimizni tanishimiz, sinalgan insonlar. Undan keyin o'g'li bor Abdumalik. O'zimizni ko'z oldimizda o'sgan yaxshi yigit. Xo'p bo'ladi. Xo'p dedasiz. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi borib keling. Xo'p. Zafar aka, sizni ertalabdan beri bezovta qilganim uchun uzr. Kasting natijalari nima bo'ldi? Uxtimmi, yo'qmi deb kechasi bilan uxlamay chiqdim. Yo'q, hali ishga borganim yo'q. Ishga boray, rejissorimiz Dilmurod aka bilan o'zim gaplashaman. Menga qarang, Dildozaxon, agar vaqt topib iloji bo'lsa, studiya pavilyoniga kela olasizmi? Men shu yerda bo'laman. Bo'lmasam, darsdan keyin o'taman, bo'ladimi? Iltimos. Kasting javobini bilib qo'ying, bo'lmasa yuragim yorilib o'lib qolaman. Bo'ldi, bo'ldi, kelavering, gaplashamiz. Ha, qizim, tinchlikmi? Ha, bu ertalabdan kim bilan gaplashyapsan? Kursdoshim bilan gaplashayotgandim. Oyi, men ketdim. O'qishdan keyin dugonam bilan do'konga boramiz. Azgina kech qolishim mumkin. Xo'p. Faqat jon qizim, uchrashuvni chekkaga suravermasdan Abdumalikjon bilan ko'rishvasang bo'lar edi. Boya dadang bo'ladigan ishni ortga surmasin. Agarda bir-biriga yoqsa, sovchilarga javobini beraylik. Bunaqa yurmasin qizing dedi. Oyi, bugun rejalashtirib qo'ygan ishlarim ko'p. Keling, bo'lmasa yakshanba kuni bora qoling. Mayli, bo'ladi. Men dadangga tushuntirib aytaman. Rahmat. Yaxshi bor. Rahmat aka. Baxtliroq kelgin. Xo'p. Kech qolmagin qizim. Bo'ldi, Dilnozaxon, xafa bo'lmang. Serialga o'tmagan bo'lsangiz nima bo'pti? Keyingisi bor, boshqasi bor. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Mana men ham bu mashhurlikka osonlikcha erishmaganman. Juda xohlagan edim-da. Nima qilay? Aktrisa bo'lgim kelyapti. Qiziq gaplarni gapirasiz-a. Aktrisalik ham kasb bo'ptimi? Mana men ham bironta aktyorlik maktabini tamomlamaganman. Ammo taniqli aktyor aktrisalar bilan bir safda mana kinoy seriallarda tushib yuribman-ku. Agar dadam aktrisalikka o'qiyman deganimda ruxsat berganlarida hozir mana aktrisa bo'lgan bo'lardim. Shunchalar klipda suratga tushkingiz kelyaptimi? Xafa bo'lmang. Men va'da beraman, siz tushasiz shu klipda. Yo'q, rostdanmi? Rostdan. Buni iloji bormi? Bo'lmasam-chi. Iloji bor-da. Men sizga bir yo'lini o'rgataman. Yo'lini? Ne yo'lini?
jinnimisiz? Men bunaqa ish qila olmayman. Ota-onam bilsalar, tiriklayin osadilar. Bu ishni qilganimdan ko'ra klipda umuman suratga tushmaganim ma'qul. Mayli, men keta qolay. Sizni ham bezovta qildim, uzr. O'tiring, qayoqqa shoshasiz? O'tiring, gapim oxirigacha eshiting. O'tiring, iltimos, Dilnozaxon. Sizni sinash uchun bu gaplarni o'ylab topdim. Bu ishni qilishga majbur emassiz. Agar siz xohlaganingizda ham bu ishni sizga qilishga yo'l qo'ymagan bo'lardim. Chunki siz meni singlimdek bo'lib qoldingiz. To'g'risini aytsam, yuragimga yaqin inson bo'lib qoldingiz. Agar xohlasangiz, mashhurlikni xohlasangiz, yana bir yo'li bor, yana bitta chorasi bor. Qanaqa yo'l bilan yordam berasiz? Bir narsa so'rasam maylimi? Mayli. Shu kiyinishingizdan o'ziga to'q oilani farzandiga o'xshaysiz. Ota-onangiz nima ish qiladilar, agar sir bo'lmasa? Dadam xususiy klinikada urolog, jarroh bo'lib ishlaydilar. Onam tilla taqinchoqlar savdosi bilan shug'ullanadilar. Zo'r-ku? O'zim ham o'ylovdim, uncha-muncha odamni qizi bo'lmasa kerak deb. Demak, ota-onangizni topish tutish yaxshi. So'raganim, ozroq pul tikasiz. Bir mashhur qo'shiqchining klipida birga suratga tushamiz. Ana qarabsizki, mashhur inson bo'lib ketasiz. Rozimisiz? Shunda sizga pul berishim kerakmi? Uncha soddasiz, Dilnozaxon. Pulni men nima qilaman? Xudoga shukur, 3 ta kvartiram bor. Ijaradan kelayotgan pullar menga mana bunday yetadi. Pulni o'zingizga tikasiz. Haligi kostyum, pastyum deganday, o'zi tushunasiz-ku, mayda-chuyda xarajatlari bor. Rostdanmi? Shunday qilsam bo'ladimi? Mayli, bir marta tushsam bo'ldi. Orzuyim ushaladi. Siz puldan xavotir olmang. Bo'ldi, unda siz pulni harakatini qiling. Klip olinish kuni men sizga o'zim xabar beraman. Faqat sizdan bitta iltimos, telefoningiz doim yoqib tursin, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Kelishdikmi? Kelishdik. Kelishdik. Alo? Va alaykum assalom. Voy seni jonim. Hada, siz aytgan turidan bor. Aynan sizga deb olib kelib qo'yganman. Agar xohlasangiz, biron joyda ko'rishib olaylik. Unichi ziragi ham bor. O'ziga ham komplekt qilib taqasiz. Xohlasangiz shunga mos bilaguziga ham bor. Yaxshi bo'lardi. Seni jonim, men sizga bir joyni manzilini tashlab qo'yaman, xo'p? Agar vaqtingiz to'g'ri kelsa, shu yerga soat 3 larga kelsangiz, men sizga va'da qilgan komplektni olib boraman. Ikkalamiz savdolashib olamiz. Xo'p, boraman. Xayr. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisizmi? Ke qizim. Muncha chiroyli bular. Oye, sizda gapim bor edi. Faqat yana ko'ylak dema. O'tgan safar mendan pul olib, olma desam ham o'sha ko'ylakni olding. Ko'ylak emas. Pulni o'zi kerak edi. 5 million bering. 5 million? Nima qilasan shuncha pulni? Bir mashhur qo'shiqchini klipida tushmoqchiman. Sen qiz, esingni yeganmisan? Qanaqa klip? Qanaqa qo'shiqchi? Oyi, o'zlaringiz-ku men aktrisa bo'lishimga qarshi bo'lgan. Hech bo'lmasa bir marta televizorga chiqishimga imkon beringlar. Menga qara, hoy qiz. Bu dadangni ahvolini bilasan, jahli yomon. Dadang seni shunaqa kliplarda o'ynashga ruxsat berib qo'yarmikin? O'ylab gapiryapsan? Birinchidan, bu ishimni dadamga aytishingiz shart emas. O'zingiz hal qilsangiz bo'ladi. Jon qizim, qo'y. Shu bema'ni orzularga berilmagin. Tinchgina darsingga borib kelaver. Bu klipda suratga tushish bilan boshingni qotirgandan ko'ra, diplom himoyangga tayyorlan. Hademay, institutni tamomlaysan. Oyi, meni fikrimdan qaytaraman deb o'ylamang.
Agar menga 5 million pul bermasangiz, uyingizda ketib qolaman. Dilnoza! Dilnoz! Dilnoza! Dilnoza! Dilnoza eshitmayapsizmi? Ha? Qalaysiz? Xayol bilan ketib qopti. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Qoyil, sizni fikringizdan qaytib qoladi deb o'ylagandim. Demak, ota-onangizni ko'ndiribsiz-da. Juda o'jar qiz ekansiz-da. Ko'ndirdim. Qancha oldingiz? Shu yetadimi? Yaxshi, albatta yetadi. Bu pul sizni mashhurlik sari yetaklaydigan bir debocha bo'ladi. Hali birga suratga tushamiz. Ko'rasiz, hamma yoq zo'r bo'lib ketadi. Birga suratga tushganimizdan keyin, meni mashhur bo'lib ketganingizdan keyin esdan chiqarmasangiz bo'ldi. Haliga xalqimizda bir gap bor-ku, yangisini topganda eskisini unutma deydi. Haliga dastxatlar deganday, fanatlar deganday. Yo'q. Agar meni unutib yuborsangiz, o'ldiraman aytib qo'yay. Yo'q. Birinchidan biz tushayotgan qo'shiqchi taniqli qo'shiqchi. Ikkinchidan mavzusi juda zo'r. Haliga mavzusi olovda yongan devona oshiq. Ha, olovda yongan devona oshiq. Mavzusi sal g'alatiroq emasmi? Dilnozaxon, hozir bunaqa mavzular trendda-ku. Hali ko'rasiz, klip tayyor bo'lib chiqqandan keyin shov-shuv bo'lib ketadi. Dastxatlar, muxlislar deganday. Menga qarang, undan ko'ra men sizni klipmeykerimiz bilan tanishtiraman. Yuring. Yuring. Dadasi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, rahmat, keldim. Yaxshimisiz? Ha, qizning hali darsdan kelmadimi? Bugun kechroq kelaman degandi. Dugonalari bilan bugun institutda tadbiri bor ekan. Tadbirdan chiqib, yana bitta yaqin dugonasini tug'ilgan kuni ekan. Shunga borar ekan. Ana bu men aytgan masalani gaplashdingmi? Qachon uchrashishadi endi? Gaplashdim. Xudo xolasa yakshanba kuni darsi bo'lmas ekan. Yakshanba kuni ko'rishadigan bo'ldi. Bu yaxshi. U bu narsa yeysizmi? Choy bu narsa olib kel. Biror narsa bo'lsa olib kelgan. Choy olib kel. Xo'p. Ko'k choy damlaymi, qora choymi? Ko'k choy chaqasin. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Sizni juda qattiq yaxshi ko'rib qoldim. Rostdan. Muhabbatimni isbotlash uchun nima qilay ayting? Nima qilsam ishonasiz? Mana shu anhorga tashlaymi? Voy voy, yuboring, shoshmang, shoshmang. Bo'ldi, bo'ldi, ishondim. Ishondingizmi? Men ham sizni yoqtirib qoldim. Stop, olindi. Qalay, yoqdimi syomkalar? Ha, yaxshi, faqat sal qiyinroq ekan. Ha, qiyinchiligi bor, lekin ozgina hayajondasiz ko'rinib turibdi. Ha. Rostdan ham men sizni sevib qoldim. To'g'risi. Juda qattiq sevib qoldim. Menga turmushga chiqishga rozimisiz? Agar turmushga chiqsangiz, men sizni boshimda ko'tarib yuraman. Hech narsaga zoriqtirmayman. Gapim rost, ishoning. Keyingi epizodga tayyorlaning. Hoy qiz, esingni yig'ib ol. Bu nima deganing? Sen qiz o'ylab gapiryapsanmi? Gapim gap. Turmushga chiqsam, faqat o'sha aktyorga chiqaman. Hoy qizgina o'lgur. Shu olifdani nimasiga uchayapsan sen, ha? Oyi, axir menga baxt qushi qo'ndi-ku. Zafar akamni qancha qizlar orzu qiladi. Yo'llarida turib, suratga tushishni xohlashadi. Baxtimni qarang.
shuncha qizlarning orasidan meni tanlabdi. Jon qizim, bu dadangga nima deymiz? Oyi, dadamni o'zingiz ko'ndiring. Sen qiz meni tiriklayin o'rgatqasan shekilli. O'zimni oyijonim uni. Yo'q. Bilib qo'y, men qizimni artistga bermayman, tamam. Nima? Bir kam endi qizimiz otarchiga turmushga chiqadimi? Ay dadasi, aniga tushunmaysiz. U yigit otarchi yo'q, qo'shiqchi emas. Faqatgina shu qo'shiqchilarni klipida tushadigan aktyor. Ne, menga qara. Aktyormi, otarchimi, uning nima farqi bor? Bo'lmaydi dedim, tamam, assalom. Bo'ldi. Qizingga borib aytasan, bu fikrdan umuman qaytsin. Dada rozi bo'lmayaptilar bu ishingga degan. Ayt. Bu qaysar qizingizga necha marta aytdim dadasi? Tushuntirdim, yalindim, yolvordim. Nima qilay? Yakka qizingiz erkatoy bo'lsa, bir gapini ushlab olgan shundan qaytmayapti. Dadasi, keling endi shu qizimizni masalasini urushmasdan kelishib, yaxshilicha gaplashib olaylik. Jon dadasi, yo'q demang. O'tarchimi, artistmi, qizingizni shu yigitda ko'ngli bor. Dadasi, ha, o'zingiz ham meni yoshligingizda yoqtirib uylangansiz-ku. Sizda ekan, ha? Bo'lmasam. Dadajonisi, keling, shu qizimizni ham ko'ngliga ozgina quloq solaylik. Baxtiga tug'ona bo'lmaylik. Jon dadasi, keling, yo'q demang. Menimcha, yomon yigitga o'xshamayapti. Qani ko'raylik-chi, sovchilarini jo'natsin. Gaplashaylik. Xo'p. Mayli ham deylik. Mayli, mana ko'ndirding ham deylik. Lekin bilib qo'y, avval u yigit bilan men gaplashaman. Ana undan keyin sovchilarning kelishiga ruxsat beraman. Kelishdingmi? Siz nima deysiz shu dadajon? Boshqa gap. Oldin dadang uchrashmoqchi. Dadamga hech tushunmayman-da. Menga yoqsa bo'ldi-da. Dadamga nima? Voy qiz. Dadang rozi bo'lib turganda, sen ham gapni ko'paytirmasdan jimgina turgin, xo'pmi? Undan ko'ra o'sha artistga qo'ng'iroq qilib, dadangning shartlarini ayt. Oyi, artist emas. Aktyor, aktyor. Artist bilan aktyorning farqini bilmaysizlarmi? Voy qiz. Artistmi u, aktyormi u? Ha, nima farqi bor? Xo'p, nima deng? Birorta kafeda uchrashadimi? Voy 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 voy. Qanaqa kafe? Dadang uyga kelsin dedi. Uyda ko'rishib gaplashaman dedi. Hoppa. Shu eskicha fikrlisizlar-da. Dilnoza. Dilnoz. Voy. Dadasi, ha, o'tirishingizni qarang, hali zamon kuyovtura kelib qoladi. Hech bo'lmasam kiyimingizni almashtirib zalga chiqib o'tiring. Esin joyidan o'zi qanaqa kuyov? E, hali bo'ladimi yo'qmi u kuyov? Ye. Voy, ana dadasi, buning kiy zalga chiqing, kiy buning. Hozir. Kim? Men. Assalomu alaykum. Oyijon, yaxshimisiz? Mana bu guldasta sizga. Mana shunday gulday ochilib bering oyijon. Keldik. Dadam qallar, dadam. Keling. Dadam qallar? Haligi. Chetalam dadam. Qani? Ye, assalomu alaykum. Shu yerda ekanligingizni bilgandim, dadajon. Sog'liklaringiz yaxshimi? Mana bu sizga dadajon. Rahmat. Mana shu sizga dadajon. Qani, qalay, yoqdimi dada? Ha, yashang. Ha. Qani keling. Qani. Keling. Ye, oyijon keling. Dadajonni oldiga o'tirasiz, dadajon. Keling. Hurmatingiz bor oyijon. Keling, o'tiring. Ha. Qani? Qani, o'tiring mehmon. Dadasi, dado qiling.
Qani ilohomin. İlohomin. Biz keldik, boshqa hech kim kelmasin. Amin, Allohu akbar. Qalaysizlar endi dada? Oyjon, sog'lar yaxshimi? Kechmisizlar? Uzrmisiz? Uzr endi, kelaverdik bostirib. Yaxshi. Uzr. Ye, oyjon, oyjon, xafa qilyapsiz. Men turganda choyni siz qo'ymaysiz. Keling, men qo'yaman, o'zim qo'yaman. Dadajon, piyolani bering. Qani? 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 Qani, qani? Oyjon, ye, yashang. Yashang, oyjon, mana mana. Dadajon, piyolani bering. Aha. Endi Dadajon, oyjon, meni muomalamdan hayron bo'layotgandirsiz. Hayron qolmang. Men o'sha shunaqa dangalchi yigitman. Ajoyib. Haligi gap bori xalqimizda. O'zing uchun, hayoting uchun ozgina nagli bo'l degan. Nagli bo'lyapman-da, dadajon. Uzr endi, oyjon. Mayli, mayli, mayli. O'zingiz ayting. Endi meni tanigandirsiz. Men ko'p televizorlarga chiqaman. Tanidingizmi, oyjon? Dadajon, tanidinglarmi meni o'zi? Ha, shunday. Qani? Oling, oling, qani, nima qarab turibsizlar? Choydan oling, oyjon. Oling. Endi uka, siz bilan bir tanishib qo'ysak. Lapay, lapay, eshitaman. O'zingiz nima ish qilasiz? Qayerda turasiz? Ota-onangiz kim? Bu ertaga qizimizga uylansangiz qanday boqasiz? Endi men sizni tushundim, dadajon. Xo'p. Men o'zi asli madaniyat kollejini tamomlaganman. Ha. Bir ikki marta institutga topshirdim, kira olmaganimdan keyin hojat ham qolmadi, chunki hozirgi oliy ma'lumotli aktyordan ko'ra hozirgi topshirishim 2 barobar ko'p. Endi nima desam bo'ladi? Shahar o'rtasida 2 xonali uyim bor. Aha. 2 uyimni ijaraga berib qo'yganman. Ajoyib. Endi o'ylashimcha qizingizni baxtli qila olaman deb o'ylayman. Xudo xohlasa. Shu, shunday. Bu ota-onangiz hayotmilar? Nima ish qilishadi? Yaxshi savol bo'ldi, dada. Xo'sh. Uzr kechirasiz. Nima bo'lgan? Biror narsa. Mening eng og'riqli nuqtam bu ota-onamning yo'qligi. Afsuslarni ko'rmaganman. Men bolalar uyida tarbiyalanganman. Mayli. Bolam, siz xafa bo'lmang. Mana ota-onangiz bo'lmasa ham, siz shuncha narsalarga erishibsiz. Bu hamma yigitni ham qo'ldan kelavermaydi. Shaxsan menga juda ham yoqdingiz. A dada. Rahmat. Shuning uchun men sizni uylaringizga o'zim kelaverdim. Endi bu kelishimni dadajon, oyjon tarbiyasizlikka yoymaysiz. Sababi bu kelishim ham sovchilik, ham fotiha to'yi deb qabul qilasizlar. Haligi Ha, Dilnoza. Muncha ishingiz cho'zilib ketdi. Yangi loyihalar ustida ishlayapsiz, Dilnoza. Boshqa ishlashga ham vaqt yo'q. Boya telefonda bir nimalar dedingmi? Xolamlar uyingizga bormoqchi edi. Parda va gilamlarni o'lchovini olar ekan. Axir to'yga ham 1 hafta qolgan. Ulgurmaymiz deyishyapti. Shu hozir shu uy ko'rar shartmikan? Sababi hozir uyim band, to'g'risi. Bir yaqin do'stim oilasi bilan ko'chada qolgan ekan. Shunga o'zimni ishim ko'pligidan hattoki studiyada yotib yuribman. Hozir shu do'stim oilasi bilan yashayapti. Bezovta qilsam qanday bo'lar ekan, Dilnoza? Men hozir uyimdan chiqara olmayman ularni. Uyat bo'lmaydimi? Unda nima qilamiz? Uydagilarga nima deymiz? Shu masalada biror joyga borib gaplashib olaylik. Yur. Men qara, ertaga kun yakshanba. Xudo qizing bilan aylangida mebel tanlaylar. Qolgan mayda-chuydalaring hammasi tayyormi? Oldik, hammasi tayyor, dadasi. Ha, yaxshi. Bekami ko'st, Xudoga shukr, hamma. Yaxshiyor bo'lgan, shunday yaxshiyor bo'lgan, ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qizing keldi, kelaqa qizim. Kel qizim. Zafarjonni ham qiynab qo'ymaylik. Shuning uchun ham to'yni xushchamroq qilish kerak deb aytdim. Ko'p qarindoshlar shart emas. Voy dadasi. O'zi shundoq ham to'yni siz o'tkazyapsiz, hisob. Hay hay hay, unaqa dema. Uyat bo'ladi-ya, unaqa dema. Bu bola yetim o'sgan ekan. Undan tashqari begonaning to'yi emas, o'zimizning qizimizning to'yi.
Lekin bilib qo'y, kuyovni men emas, senlar topgansanlar. Endi jim o'tirasizlar. Men nima desam mana shu bo'ladi. Qizim, kuyov to'ram bilan gaplashdingmi? Abu ertaga uy ko'rarga borsak, bular ekanmi? Oyi, shart emas dedilar. Uylari band ekan. O'zlari studiya xonasida yashab yurgani uchun kvartirasini bir yetim do'stiga ijaraga beribdi. Shunga qanday chiq deb aytaman dedi. Uy ko'rar, bezatish ishlari bo'lmaydi. Aytdilarki, to'ydan keyin bir muddat sizlarnikida yashab turamiz dedi. Ijarachilarni chiqargach, o'zimizni uyimizga ko'chamiz dedi. Mayli. Bir tomonda yaxshi. Har qalay qizing ko'zingni oldi bo'ladi. Nima sen hayron bo'lyapsan? To'g'ri qiladi. Mayli, qizim. Biz bilan birga yashayveringlar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, dadajon. Sog' bo'ling, qizim. Bo'lmasa men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Haligi dadasi. Nima haligi? Yashasa yashayversin. Nimaga to'sqinlik qilasan? Bu qo'ni qo'shnilar nima deydi dadasi? Ota-onang ham uyni tanlagan ekanda. Shu tar qilib uxlatmadi bor-ku kechasi bilan. Qo'shnilar usta solganda. Men qara uyda hech kim yo'qmi deyman. Bozorlik qilgani chiqib ketishgandi. Menga qarang. Qachon kvartirani bo'shatib beradi? O'zimiz alohida yashaganimiz yaxshida. Yo'q ey. Men qara. Ota-onangdan bezor bo'lding, to'g'risini ayt. Yo'q ey. Baribir endi xijolat bo'lamanda. Ey. Bo'ldi. Keyingi hafta ko'chamiz. Tayyor tur. Rostdan? Rostdan. Uy, mujamassa. Keling. Men yana buxankami? Men senga necha marta aytdim? Men yopgan non yeyman, buxanka yemayman, men ijoga bo'laman deb. Men senga necha marta aytganman? Bor. Chiqda, menga yopgan non bilan qaymoq olib kel, men zaftir qilib ishga ketishim kerak. Bo'lmasam pul bering. Bilasan-ku, menda yo plastik, yo dollar bo'ladi. Kechqurun bittani maydalayman, keyin men senga o'sha bergan pulingni qaytarib beraman, uncha. Bo'pti. Qaytarib berasan, lekin. Bo'ldi, bo'ldi, qaytarib beraman. Deb o'ylaysan.
takami yordi telefon ekanu. Alo. Bugun ishimni hal qilsangiz bering. Bo'lmasa ichki ishlarga o'zingizdan arz qilaman. O, men senga nima dedim? Men senga nima dedim? O'zim telefon qilmaguncha telefon qilma deb aytdimmi? O'zim aloqaga chiqaman. Bo'ldi. Mana, olib keldim. Olib keldim. Menga qarab gugurtga ketibdi degan anu kino bori Ixalayning bilan Qahva Kenining bo'lib ketding-ku. Mana noning bilan qaymog'ingni o'zingga ishtaham bo'g'ildi. Shundoq ham ishga kechib qoldim. To'g'ri menga. Menga qara. Hech kimga hech narsa demagin. Jim o'tirgan shundaymi? Chirq ketgan ovozing chiqmasin. Dadas, aniq shu yerga qo'ygandim. O, bir gap bor. O'zingni ehtiyot qil, qo'shningni o'g'ri tutmagin deb. Hammasiga o'zing aybdorsan. Ha, bunda panaroq joyga bekitib qo'yish kerak edi. Oy, dadasi. Naqd 60 millionlik taqinchoqlarini. Xo'sh, qani aytchi, nima qilasan? Qizingdan ko'rasanmi yoki kuyovdanmi? Nima? Endi bir kam ularni o'g'riga chiqarib, oilasini buzasanmi? Abu xo'p bo'lmasam qani, siz olmasangiz, ular olmasam, men olmasam, kim oladi? Eshikdan hech kim kelmaydi-ku dadasi boshqa. Voy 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 voy, yana gapiradi-ya. Bo'ldi, yo'q, tamam. Yer tekiga kirib ketgan. Alo. Assalomu alaykum. Bilaman, bilaman, ishing boshingdan oshib tushib yotibdi. Men unaqa ko'p vaqtingni olmoqchi emasman. Menga bir kishi haqida ma'lumot kerak edi. Shuni to'plab bera olasanmi? Keyin, keyin bafurcha tushuntiraman. Oyi, ko'chib ketayotganimizga xafa bo'lmayapsizlarmi? Rostini ayting. Negadir 2 kundan beri kayfiyatingiz yo'q. Sababi shu emasmi? Yo'q qizim. O'zlaringizga nima ma'qul bo'lsa, shuni qilaveringlar, bola. Sizlar baxtli bo'lsalaring bo'ldi. Dilnoza, tayyormisan? Ketdik. Hali ham tayyormasmisan? Bo'l, pastda mashina kutib turibdi. Muncha tez, vaqtliroq etib qo'ymabsiz-da. Ja, o'lding-ku? Bo'l, ko'chamiz, ko'chamiz, bo'l tezda. Hozir. Mana. Jamadon oling. Oyi, qolgan narsalarni sekin-asta olib ketaveraman. Mayli. Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshi keldingizmi? Biz o'zimizning kvartiramizga ko'chyapmiz. Kiyovingiz shoshilinchda aytgani uchun sizga xabar bera olmadik. Uzra. Dada, endi o'zimizning uyimizga boraylik. Hech qayerga ketmaysan. Bu firibgar eringni hech qanaqangi kvartirasi yo'q. Yolg'on gapiryapti. Nimalar deyapsiz, dada? O'zbek filmida ishlaydigan rejissyor do'stim bilan gaplashdim. U yerda ham ishlamas ekan. Qandaydir bir grimyorga yordamchi bo'lib yurar ekan. Qizim, biz dadang bilan bu firibgarning kimligini aniqladik. Qip-qizil o'g'ri ham ekan. Mana shu uyda yashab, tuz nonimizni yeb, meni tillalarimni ham o'g'irlagan mana shu bo'ladi. Klipga tushiraman. Kinoda o'ynataman deb qancha-qancha qizlarni boshini yegan. Ne, hattoki o'g'irlik, firibgarlik bilan o'tirib ham chiqqan ekan. Hech qayerda ishlamaydigan qallob. Hozirgi paytda Sirdaryo ichki ishlar bo'linmasida qidirg'ida ekan. Shu rostmi? Dilnoza, o'zim senga tushuntirib beraman.
iflos. Iflaslamang, nima iflaslaysiz? Ha, ko'nglingiz joyiga tushdimi? Qizingiz hayotini rasvo qildingiz, zo'r qildingiz. Malades. Men 1-2 yil o'tirib chiqaman, lekin qizingizning hayoti rasvo bo'ldi. Eshitib qo'yinglar. Milisa qayerda? O'zim chiqaman. Qo'l chiqgan. Baqirmang menga. Soxta yulduz.